Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Hurmatli obunachilar, aka xolla sizlarni ukalar Muhammad Ali, Ali Uskan, Ladin akalar. Xudo xolasi bugun Anjon moshda bozorda hurmatli obunachilar sizlarga ikkinchi qism bo'lyapti. Nexlar qatoridagilar birinchi qismni u tomondan oldim. Endagilar ikkinchi qismini bu tomondan. Ya'ni faqat Nexda turadigan joydagilar shunga qilib beryapman. Hurmatli obunachilar, bugun sizlarga Nexia 1, Nexia 2 ni dehqonlardan terib-terib arzon narxda bergan mashinalar sumkasini qilib beraman. Iloj boricha tayyor bankda qarz bor mashinalarni ham sumkaga qilib beraman. Ya'ni haliga ukka bankda qarz to'lab olsin, bir cho'ntagida 1.5 ming pul bo'lsa, 2 ming pul bo'lsa kelishib olamiz dedi-yu. Aynan shunaqa akalar mashinalarni sumkaga qilib beraman. Nexia 3 ham bor ekan, tayyor bankda qarz ham bor ekan, uni ham so'rab ketaman hurmatli obunachilar. Hozir sizlarga video ham boshda Nexia 1 da necha yili bo'lgan buni? 2008 da naqd pulga arzon qilib beraman uka deyapti. Keyin variantga bankni qo'shmasdan 2000 puli borga qolgan qismini uzib olish uka huzurga kelishuv variantga savdo qilib beraman deb aytib o'tyapti. Hurmatli jigarlar, akaxonlarim, videoda boshda bitta narsani sizlardan so'rab qolaman. Ortiqcha narsa kerak emas akalar, pul kerak emas, sovg'a salom kerak emas. So'rab qoladigan narsa bitta. Maksimal tarzda mana shu Alius kanal akalar ukalarni poddesha qilib qo'yinglar jigarlar. Bitta tirs like bosish, tirs obuna olib qo'yish akalar mutlaqo tekin. Faqat olayotgan ma'lumotlarim hammasi sizlar uchun. Uyga olib ketmayman, borib sotaveraman boshqa bir blogerlarga. Tayyor video men oldim, sotmayman akalar. Faqat sizlar uchun mana shu ma'lumotlar olinayotgan har bitta ma'lumot, mosha narx navosi yillari ma'lumotlar sizlar uchun. O'shaning uchun ukinglar kichkinagina menachasini qadrlab qo'ygan holatda tirs like, podpiska bosib qo'yinglar. Hammasiga biz kanalda xudo xolasa arzonlari chiqadi. Uka, mashinamni videoga olma, kerak emas, telefoning yo'qot, yaqinlashma, nomer qo'yman desam proq zo'r turib, aka xalq uchun narx navodi bilib qo'ysin. Oddiy xalq cho'ntagida puli bor odam mashina bozorida yili necha mashina qancha bo'layotganini prosta ma'lumot o'rni bilib qo'ysin. Akaxon deb sizlar uchun ma'lumot olib ketaman. Akaxonlar, ko'p gapirib o'tirmayman, boshlab yubordim. Like, podpiska bosib qo'ygan bo'lsalar, Nexia 1 2 larni arzonlari sizlar uchun ko'rsatib beraman. Qani, boshladik. Xo'p, necha ming yillik aka? 2008. Boshlanishiga qadar Stalnoy Svetda 2008-yilda ishlab chiqqan. Bu ro'yxatni tanishtirib o'taman. Bu yutuqlardan 3 dona yangi Damas avtomashinasi qo'yilgan. Salondan bo'ladi bu mashinalarimiz. Keyin 3 dona 30 ming rubl pul yutuq qo'yilgan. 3 dona 20 ming rubl, 5 dona 10 ming rubl, 50 dona 5 ming rubl va 50 dona 3 ming rubllar. Keyingi o'rnimizga 100 dona padalish biletlar qo'yilgan akalar. Bu yerda nazar qatnashmoqchi bo'lganlar ekranda chiqib turgan raqamga Sberbankdan pulni o'tkazasizlar. Va WhatsAppdan chekini yuborib qo'ysanglar 24 soat ichida sizlarga biletlar yuboramiz. Soni akalar 3500 dona bo'ladi biletlar. 1000 rubl bo'ladi. Anaqa shans hech kimda hech qayerda bo'lmagan akalar. 10 dona bilet sotib olgan odamga 2 dona bilet talab qilamiz akalar. 5 dona bilet sotib olgan odamga esa 1 dona bilet talab qilamiz. Har kuni Moskva vaqtidan soat 8:00 da mini o'yinimiz bo'lib o'tadi. Ushbu mini o'yinimizda akalar biletimiz narxi 250 rubl bo'ladi. Katta o'yinimizga esa bilet yutib olishingiz mumkin bo'ladi akalar. Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15 %gacha bor. Uchtasi birdalik, italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jensin mahsuloti, samyunvan va red jensin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Benlax mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'ladi. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Oldirish uchun Tony Pantera, Fadzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Chiqilgan ekan akalar mashinamiz. Mana shunda ma'lumot larni olib ketyapmiz. Kraskasi qanaqa buni? 40% bor. Balonlarimiz holati yaxshi. 40%mi? 4ta balon holat bir xil holat agar tayyorlovkalar qilib qo'yishgan. Uka, mashinada 40% kraskasi bor deyishyapti. Linonim, sirina chixol, hamma yo'g'i joy-joyda. Strashnik altta yo'g'i. Akalar, tablo Nexia 2, magnitofon Nexia 2. Tarpeda pul akalar ishlarimiz ham Nexia 2 qilib akalar qo'yishgan ekan. Chixol poliklari bor. Qayerda mashinasi bu? Andijon shahrida mashinasi. Salonlarimiz holati yaxshi holatda. Dehqonchilik bo'lyapti akalar, o'zlari nomlari dokumentlarga javob. Genam berasizmi? Genam berishadi akalar, nomlaringizga ham afarmitga ham любой holatda gaplashamiz. Motor sons motora bu? Dons. Akalar, dons motor ekan, ana shippan. Mana rasodlar yo'q, dons motor. Yechilmagani? 2008. Jazak kulmatlarning holati yaxshi holatda, patronikalar ko'rib qo'yaverasizlar. Gidravlika bu. Necha pul deymiz aka buni sotishga? Akalar, bozorga 4 ming qo'yish takamiz, kamana qilib beryapti. Necha pulga bermas aka bugun bozorga? Hamma narx so'rayapti, kelishamiz. Arzonroq beramiz narx puliga. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying.
Akalar telefon nomerlari 90lik 91lik ekan 619 6007 deb raqamlarga telefon qilinaveradi. Charchamaysiz? Sabr os bersin aka. Xo'p, endi X3 so'rib ketaylik, egasi bormi-ki buni aka? Tayyor bankda qarzi ham bor aka buni. Videoda akalar qaringlar, videoda boshda valyutni bankda qarzi gap yo'q. Akalar qaringlar, videoda boshda sizlarga va'da bergandim. Next 3 bor tayyor bankda qarzi ham bor, mashina ham so'rib ketaman degan akalar. Mana egalari shu yerda. Valyutni ekan akalar, summa bo'yida emas, valyutnida. 14%li. Qaysi bank? Kapital. Kapitaldan. Nechchi buninglar aka? 17-18. Birinchi ma'lumotni olaylik undan boshlana. Akalar 2017-18 Next 3 stalnoy svetda. Nima deydi kiraskan aka? Bitta mana kirillovda bor kiraskan. Bitta mashina joyda kiraskasi bor. Toza qo'yilgan. Qolgan joy toza holatda. Qayerda mashinasi bor? Jalaquddan. Akalar Jalaquddan kelishdi. Bu avtomat ekanda eng qizig'i. Avtomat ABS. Akalar. Next 3 ta ishqibozlari bor o'zimga o'xshagan. Tembo'li avtomatdan yaxshi ko'radigan akalar bo'lsa, kommentga yozib qo'yinglar akalar men sizlarga. Tez maytovlar pasti 90-100 dollar atrof turadi shu narxi ham. Chihol, linoleum qilinmagan poligi bor ekan. Yurganimiz qancha buni? 136 000. Mashinamiz probegi bor. 4 pakelini gazi bor metan. Metan 4 pakelini gazi bor. Akalar avtomat, ABS, tormoz kanser hamma yo'g'i bordan. Tayrovka qo'yishgan, mashinamiz polni shumka. Bitta bu yerda ko'rsatib qo'yaman bo'yiki. Ana, ko'rib qo'yasizlar. Mashinamiz polni shumka qo'yishgan. Holatlari 4 ta balon yaxshi holatda. Nechtalik gazi? 85 talik temir metan gaz baloni bor. Yaxshi. Xo'p. Faqat bankimizni olishga berasizmi aka buni yo naqdga berasizmi aka? Bankimizni olishga beramiz chunki yangi chiqarganmiz bank. Yaxshi. Xo'p, endi aka grafikadan gaplashamiz. Endi boyaga tushuntirib bering buni obunachilarga. Necha oy? Mana aka 298 dollardan 35 oy qolgan. 35 oy to'lasa 10450 dollar qilib qaytaradi. Aha. 35 oy qolgan. Oyma jadvalda to'lab borsa bizga 2500 bersa berib yuboramiz boshqa. 2500 bersin, bankni to'lab olsin. Endi ko'pchilik aytishimga hurmatli obunachilar, o'zi bankdagi qarzi mancha ekan deyapsizlar. Bitta narsani hisobga olib qo'shini aytaman aka odamlarda. Bu summani bitta deb bermayapti aka. Oymoy beryapti. Oymoy beryapti. Lekin oyligidan oshini beryapti yoki taksi qilib beryapti. Shuni bir qator akalar hisobga olib qo'yinglar. Yaqin odamlarning oldiga borib 200 dollar so'ringlar aka bir oyga berarmiki, bermasmi aka? Bermaydi. So'mga chiqadigan bo'lganda bu 200 millionga qadab yorardi-da. Valyutinglik uchun 14% arzon. Shuni ayt, akalar hozir inobatga olib qo'yasizlar o'sha gap. Akamiz mana aytib o'tyapti, uka, 2.5 mingdan kami bormi yo'q, aka? Siz nomingizdan kelsa 2300 ga beramiz. 2300 ga berasiz. Akalar, Ali uzamay sizlarga hurmatli obunachilar 2300 dollarga berib yuborishyapti. Nomer ayting. 88. 88lik. 062. 062. 0140. 0140 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamay savdo bersin, aka. Akalar, davom etyapman. Nexialar qatoridan. Savdo ketyaptimi deymanda? Savdo ketyapti kam akalar bu yerda? Ha? Sotildi. Sotildi qaysi biri? Nechi qancha ketdi? 4052. Yili nechiki? 11. Akalar, aytaman-ku, agar bizga obunib qo'ysangiz, hurmatli obunachilar, sotilib bo'lgan, baraka bo'lgan mashinalarni ham ma'lumot olib ketaman. 4052 2011 da savdosi bo'pti. Charchaminglar aka. Xo'p. Mashinada chopon bor, chopon. Aka, rekord bitta bering oldi undan keyin. Buchi bu, sotildimi yo sotilyaptimi aka bu? Qo'shib ketaveraymi buni? Nechchi buninglar? Hozir qo'shamiz. 10? 10. Akalar, Dons 1.6 dan qo'shyapman. 2010. Bunga hali savdosi bo'lgani yo'q ekan. Akalar, bozorda turibdi. 1.6 Dons motor, gaz qo'yib qo'yishgan. Xo'p, gidravlika, padanagovatlarimiz yaxshi holatda. 2010. Motorga javobni boy aka buni? Yaxshi. Kiraskan nima deydi? 25-30%. 25-30% kiraskasi bor. Ko'rib ko'rasizlar, qayerda mashinasi bu? Bozdan kelishdi. Chihol, linoleum, polik hammasi joy-joyida. Mana, polni salonlari. Adavoy karokiga ham javobi bor aka buni? Yaxshi holatda, 4 ta balon holati, yappa yangi, 100 talik gazi bor edi. Nech pul deymiz aka buni sotishga? 4.5 ming, 4500 dollar kamini qilib berishyapti. Variant bank? Yo'q. Ishtiraga faqat. Qancha bermadingiz bugun? So'ragan yo'q aka. So'ragan yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. 95lik 110 4149 lik raqamlarga telefon qilinglar. Charchamay savdosi bersin aka. Xo'p, Nexia bitta bir dollarlik, keyin u yoqqa o'tamiz aka. Egasi bormi aka buni Nexia birda? Bizda. Qo'shib ketaveraman aka buni? Ha, Doniyorbek. 2006 lyuks kanserdan aka. Sizdami Doniyor aka mashina? Qayerda mashinasi bu aka? Qayerda mashinasi? Akalar, 2006-yil mana sizlarga Andijon shahrida mashinasi lyuks kanserdan bo'lyapti.
Bu dehqonchilikmi bu? Gap yo'q. Qancha mingiz aka bu mashinani? 3 yil mingiz. 3 yil mingiz-a? Qayda. Aka, 3 yil men ishitdim mashinani, mashina bozoriga endi sotgani olib chiqishibdi. Kelasgami deganingiz? Kelasgani nari tomonda. Mana kelasga bor, shilinganga sepilgan ular. U tomon ikkita eshikning o'rtasida. Ha. Shilingan joyga sepilgan. Orqalari butun tayyor. Har kechirigan birigan yo'q, evakuator polilarda chap bo'lganmiz. Espero sidini. Yaxshi salonlari. Ha. Akalar qarovi bor salonlardan ancha-muncha yaxshi qilib nima qilishibdi, olib yurishar ekan. 229 ming. Tablo yozsam yozmaydi. Yo'q, o'zini. O'ziniki. 120 mingnikida olganman. Gap yo'q. 120 mingnikida olgan ekan. Turgan mashinasi o'zini olib chiqqan. Eshiklarimizga tonirovkalari bor, aynilarda. Polis akalar ko'rinishlari, Espiro sinyor dizimini. Barlari barmasa bu. Просто qo'l qo'yadigan joy bor ekan. Poliklari yaxshi holatda. 4 ta balon yaxshi, 100 talik gazi bor mashinamizni. Ha, 90 talik bu. 90 talik temir metan gaz. Pol ko'rinishlari, tagida zapaska ham bor ekan. Diskka, piskka kulish ham yo'q bor. Yaxshi, hadoy korobka ham yaxshimi? Zo'r aka, 100 tonni chiqdi. Akalar chiqimi yo'q ekan, yurishishga javob deyapti mana. Mana mashinada, kelasiga, mashinada. Mana. Qo'yaman, mo joylardan butun ichlariga kirmagan. Tushunarli, faqat ash ko'tidan boshlandi, ba? Shilingan deb sepib qo'ydi. Shilingan joyga sepilgani bor ekan akalar. Nech pul deymiz endi boyaga buni sotishga? Akalar bozorga qo'ygan 4600 qo'yishdi, ana shundan ham kamini qilib berishyapti. Qancha qildi xalq? Qilyapti aka endi. Sir bo'lmasa. Endi so'ramadimi hali? Mahallasi 42 43 qilyapti. Akalar, o'zlarini mahallasi 4200 4300 qilishgan ekan, sotishmabdi. Pul ozga bermaysizmi? Varianti bankmi? Ishtiraga qara. Bank bo'lsa bo'laveradi. Bank bo'laversa. Bank bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 95lik. 137. 00207. 00207. Charchang savdo oz bersa. Akalar, davom etamiz. Aka, stalnoy narxini bilib ketsak bo'larmi-ki? Sotildimi yo? Yo'q. Bilib qo'ydim. Narx qancha ekan buni? 2000 tani bor. Aliyuz aka. Yil nechiki? 2000. Akalar 2000-yil narxini 3000 kam bor deyishyapti. Nomer qo'ymaysizmi? Aytib qo'ying nomeringiz. 97li. 839 4070. Nasiyachi. Qancha pul borga berasiz? 1500 pul borga bankga berasiz. Akalar 1500 pul borga mana sizlarga bankga berishyapti. Dehqonchilik. Nomer qo'ydi. Uyer bu yerni ko'rsatib qo'yaman. Mana salonlari. Qayerda mashinasi edi bu aka? Qayerda mashinasi edi? Shahardiki, shaharda mashinasi. Mana. Motor qilingan, oldi orqasi butun, maytafon, paytafon hamma yo'g'i bor. Aka bermagan sanchi bo'ldi realni oluvchiga. 2600 dollarga savdosini qilishgan ekan akamiz, afsuski sotmadi. Mana. Nomerni qaytarib qo'ying aka. 97li 839 4070 li raqamlariga telefon qilinaveradi. Gidravlika ro'l. Charchang aka? Sadoiz bersin. Xo'p, Nexus'ga bordi bitta. Mo'kli aka o'taman oz Damas'ga. Egasi kim edi buni? Aytganmiz, aka qo'shib qo'ydi. Nechi buni? 16. Zarnevit kamerasi ham bor aka. 2016 aka mashinamiz. Orqa tomondan boshlaymiz endi buni. Kelasga qacha aka bunda? Qayerlarda? Shu detal. Siz tomondan kirloda, shopir tomondan. Akalar, kapotda, kirloda, keyin buni ishida. Kraskasi bor. Tushunarli. 1.6 dons bo'lyapti bu. 2016-yil. Luks konditsioner ishlaydi. Ish holati. Luksiyansiz ish holati. Hamda akalar, mana gidravlika ro'l. Yaxshi. Probegimiz qancha buni? 150 ming yurgani bor. Halol o'zini. Akalar, halol. 100 ta egasi bor. Balonlarimiz holati yaxshi holatda ekan hamda endi salonlarni ko'rsataman. Tayyorovkalari ham bor. Linonim, polik, chixol hammasi joy-joyida. Mana rol qo'yib qo'yishgan. Hamda magnetofon ham, Pioneer-a. Pioneer magnetofon, richak qo'yib qo'yishgan. Yurishtirish qanaqa ekan mashina? Chotki. Dehqonchilik-a? Gap yo'q. Gen ham berasiz? Gen berasizmi? Nima berasiz? Gen, davamiz. Yo, faqat nomi yuqizosinmi? Yaxshi ular. Akalar, nominlarga lutch o'kiz olasizlar ekan, agar kelishib qolsanglar, gen ham beraveradi. Odamiga qaratdi endi bu yoqa. Nech pul deymiz aka buni sotishga? 6.5 kam bor, deyapsiz. 6500 kam bunaqa berasiz. Variant bank. Ishtiriga faqat. Qancha bermadingiz? Sir bo'lmasa. So'rashmadim. Realni oluvchi bo'lgani yo'q-a? Akalar, realni oluvchi bo'lmabdi. Nomer aytib qo'ying aka. 88lik 062 99 66 charchaymiz savdo o'z bersin. Qaysi biri? Nechi yil aka?
Bu 2009 toza, bu 2019. Gap, tirishlikmi? Tirishlik. Akalar mana ikkalasi akamizga tirishlik ekan. 2009 mi? 2009 toza. Toza mashina. Bir avtomat. Akalar Nexus 3 bor ekan, Nexus 2 bor ekan. Ostlar bilan Nexus 2 dan boshlaymiz, qop-qora svetda. Aka, mashina qayerda mashinalari? Baliqchini mashina. Baliqchiniki? U shahardagi. Andijon shahrida mashinasi. Agar banki bor. Egasi nima deb sotdi? Rasot yo'q deb sotdim buni. Egasi radiatorchi usta, bir tomchi muammosisi bekarga beraman deb sotdi. Egasi usta, axloq ustasi. Rasot chiqsa tekinga beraman deyapti. Chiqsa tekinga beraman. Gap yo'q aka, ancha muncha aytmaydi. Ustani mashinasi olib turdi akamiz, hurmatli obunachi 2008. Uka rasot chiqsa mashinani tekinga beraman deyapti. To'rtta bola holati yaxshi, yangi tayrovkalari bor. Bu motori qanaqa buni boyaki? 1.6. Bitta ochib qo'yinchi buni. Aka, dons motori 1.6 ekan. Xo'p, hozir ko'ramiz narx-navolarni, so'raymiz bir qator. Ay-ey. Prosto ekanda bu aka? Aha, prosto. Prosto 1.6 dons motor. 100 talik gazi bor, podramkada yaxshi holatda. Diodlar qo'yib qo'yishgan. Yopaman, qizib ketib ketdi. Oldi orqasi pechet ekan. Kraskasi qanaqa qo'yibshi? Kraskasi yo'q. Mana mana shu yerda kraskasi bor, shilib ham ko'rsatib turamiz, ichiga o'tmaydi. Ichiga o'tmagan. Yo'q, gap yo'q. Nech pul deymiz aka buni sotishga? 1.5 dan o'tib beramiz aka. 4500 kamini qilib berishyapti. Rost mana oluvchigachi, nasiyev. Mana siz obunachi bo'lsa 43 ga ham, 42 ga ham beraman. 4200 ga berish olar ekan naqd pulga. Bank ham chiqadi. Bank ham qilib berasiz. Qancha bo'lsin cho'ntagida? 1400 dollar puli bilan kelsin, nomiga mindirib yuboraman. 14 ta bo'lsin ekanda ko'kidan. Akalar, ko'kidan sizlarga 1400 puli borga mana shuni bank orqali egalari sizlarga nomlarga olib o'tib beryapti. Zarnevit bor, u resepkaga shekilli bu. Xo'p, o'sha gap akalar, 1400 puli borga bank orqali narsaga savdosi bor. Olamiz aka hozir. Nomer aytib bering. 99 99 616 4948 4948 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Buni tayyor banki bor deyapsizmi? Tayyor banki bor. Qaysi bankdan? Kapital bankdan. 5 yillikmi? 4 yillik, 3 yil qolgan. 3 yil qolgan. Akalar, 1 yilini to'lab qo'yishdi, hozir 3 yil. 4-chi paketining gazi bor, ABS konditsioner. Xo'p. Hamma narsasi. Avtomat emasmi mashina? Avtomat garovka. Oho, akalar, mana sizlarga Nexus 2 lab qatorida mana shu ikkinchi Nexus 3imiz bo'lyapti. Ukalari bo'lgan. Teng bo'l akalar, bunisi ham avtomat ekan. 18 degandingiz? 19. Ha, 19 akalar, tayyorlovkalari joy-joyidan. Mana. Bo'lma akalar, olaman deganlar tayyor banki to'lab olishga. Naqdga ham berasizmi buni? Yo'q, naqdga bo'lmaydi. Faqat to'lab olishga. To'lab olishga. Diska balonlarimiz holati yaxshi holatda. Kraskasimi degandingiz buni? 10% bor, ichiga o'tmagan. Qayerda 10%? Ana kapot kirilovda. Kapotda kirilovda 10% bor. Qayerda mashinasi? Shahar mashinasi bu. Akalar, buni sanjo shahar mashinasi bo'lyapti. Probegimiz qancha aka buni? 196 000 probegi bor. Bitta mikrofon olaman shekilliga sotuvchiga taqib qo'ygani. Sotuvchi gapiryapti, o'zim qaytarib o'tiribman. Yo, eshitilayotgan bo'lsa kommentga yozib qo'yinglar. Aka, sotuvchini gap eshitilyapti, siz qaytarmay qo'yavering desanglar, qaytarmay qo'yaman. Avtomat bu. Tayyorlovkalar joy-joyda. Endi mikrofon ham buyoq-buyoq bir 100-200 dollar atrofida turadi, hurmatli obunachi. Puli qapan, albatta mikrofon ham olaman. Qani grafiki buni? Grafiki mana tayyor. Ko'rsanglar. Faqat akalar, bitta narsaga e'tibor berib qo'yinglar, mashinani bankini to'lab olishga sotilar ekan, xolos. Bir yili to'langan. Nech puldan? 4300 000 da, 4366 000 da mana 5-chi oygacha to'langan. 1 yil mana. Aha. Yangi oydan to'lab ketiladi. Standartmaga to'lov 4366 000. Standart. Akalar yaxshi. Xo'p, Kapital bankdan. Aka, nechta pul bersiz olishga? 2800 dan o'tib beramiz. Kamini berasizmi shundan ham? Akalar, 2800 dollardan ham aka, uzoq olishga xudo xolasa kelishaveramiz deyishyapti. 2800 dan ham kam bor. Ali uzaman ish o'sha gap. Kamini berasiz. Albatta. Nomeringizni aytib bering. 97 060 4448 4448 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchimang. Buni egasi qo'shib qo'yib ketganda egasi yo'qmi? Nomer ber, tushuntirib qo'yadi uni egasi. 2013 aka. Qayerdan mashinasi bu? Sharxondik. Akalar, Shahrixondan kelishibdi. 2013 yilda ishlab chiqarilgan mashina. Gaz qo'yib qo'yishgan 4-chi paketini. Bu donsa? Yo'q, sons. Sons akalar, prostoy gidravlika rullarimiz. Yog' yemaydimi aka mashina? Yo'q, rasod yo'q. Rasod yo'q, xonchilik mashina. Bora chop chiqasizlar-da, tayyorlanmasdan. Bozorga ham o'zib yurgan joyimiz. Akalar, bozorga bora chop chiqishibdi, tayyorlanmagan holatda. Kraska nima deymiz bunga? 30%. 30%. Narxi nech pul deyapsiz aka sotib olishga buni? 5000 deyapti. Akalar, balonlarimiz holati o'rtacha, narxi 5000 dollar kamini qilib berishyapti. Qancha qildi bozor? Qilyapti. Poli kilonik sinchi qul hammasi joy-joyida. Probegi? Probegi 377. 377 000 probegi bor mashina. Mana akalar, ko'rib qo'ya berasizlar. Gazlarni aytib o'tdim, 100 talik temir metan gazi bor. Xo'p, bitta bosib qo'ying, ko'rsatib ko'ramiz. Mana.
100 gaz. Zapas kebolon, kuluç hamasi joy joyda. Qanchaga bermadingiz? 4500 ga bermagandingiz Sharxonda. Akalar 4500 dollar qilishgan ekan, akamiz sotmagan edi ekan. Qo'shganiga kreditda botadi. Vo, uzib olishgan bilasizmi? Grafik bormi? Yo'q, grafiki yo'q. Qancha qilibmanishda qarzi bor ekan? 35 million qo'ygan qarzi. 3 million 300 mingdan boshlanadi, 1700 mingdan tugaydi. Bizni payami? To'lovi. Tushib ketadi? Gap yo'q. Uzib olish kerak bildingiz aka buni? 2400 deyapti. Kamini qilib berasiz. Akalar 2400 dollar qo'yishdi. Ana shundan ham kamini qilib bersak albatta. Telefon qilsanglar, kam ko'sini qilib narxini o'tib berishadi. Albatta, bankini uzib olishga. Nomeringizni aytib bering. 93-li. 426 0101. Charchang aka, savolingiz bo'lsa. Aka, 33 ligi ham. 33 ligi ham qilishyapti. Birinchiga tusha olmay qolsa, gap yo'q. Xo'p bo'ladi. Akalar, o'sha gap, qaranglar. Bugun rasa bankda qarz bolardan chiqyapti. Assalomu alaykum, Farhod aka, nima gap? Aka, bardan baquvat. Assalomu alaykum, yaxshimi? Qalay bo'ladi ijodlar? Yurib turibdimi bozorlar? O'tamiz aka, xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Xo'p, akalar, davom etyapman. Sizlarga Nexia birdan bor ekan. Ko'rsatamiz buni ham. Assalomu alaykum. Sizdan bo'yki mashina? Ha, qo'shib ketaveraymi? Necha ming edi? 2005 ekan hurmatli obunachilar, sizlarga Nexia bir avto mashinamiz mana. Kraska nima deb aka bunga? Kuponli qilingan, ha? Qayerda mashinasi bu? Qorasuv. Qayerdik? Qorasuvda mashinasi. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Nomingizda? Akamning nomida. Gapiga kelar sizlarga dehqondan, o'zlarining oilaviy mashinasi ekan. Nexia bir avto mashinasi, kraskasi. Pulni qilinganida kraska? Pulni dedi. To'g'ri eshitibmi? Tayyorlikalarimiz bor. Chihol polik linoleum joyida. Probegimiz qancha? 419 ming yurganimiz bor ekan. Tushunarlik hamda to'g'ri ko'rinishlari. Yaxshi, aka, qayerda kam bor mashinani? Kami yo'q, xudo xolasa. Kami yo'q. Biz rasxod. Oladi, minadi. Minish kerak. Akalar, oladi, minadi, rasxod yo'q. Nechta bildi yapsa, aka mashina? 3000. Akalar, 3000 dollar kamini qilib berishar ekan. Telefon qilinaveradi. Qancha bermadingiz? 26 ga bermadim. 2600 ga bermadingiz. Qo'shganiga berasiz. Pul ozgina deb qo'ying. Nimasiga? Variant bank pul ozlarga? Yo'q, yo'q, unaqa. Naqdiga faqat, ha? Nomeringizni aytib qo'ying. 93-lik. 93-lik. 128. 128. 48 60. 48 60. 60-lik raqamlariga telefon qilinaveradi. Akalar, davom etyapman. Assalomu alaykum. Amaki, charchagansizmi? Bardan baquvat. Alhamdulillah, rahmat. Boringizga shukr. Charchagansizmi? Alhamdulillah. Qandaysiz? Omadingiz kelsin. Mashina hammasi sotilib ketyapti. Gap yo'q. Endi mana bitta hozir dakan shoruvam bor ekan. O? 2016. Aha. Shosh prakti o'zini nomida. Aha. Kimga sotib bergan ekan deb kelishdi. Aha. Probeg qancha buni? Probegi 450 ming qolgan. Bir tomchi kraska bo'lsa olmaysiz. Gap yo'q. Ikkita odam chiqqan bo'lsa olmaysiz. O? Ikkita odam chiqmaysiz. Bitta odam yurgan faqat. Ikki kun men qarang, men pul minish. Aha. Ikki kun yaxmi qizni tashlab ketdi, ayniga kuygan yo'q. Probasiga bor ekan, minib ko'rishga. Ikki kun minib, ustaxonalarga ko'rsatib, yana tashlab ketadi. Gap yo'q. Omadingizni bersin. Qayerda mashinasi o'zi bu? Ulug'nordiki bu. Aha, luks konditsioner. Luks, buncha. Luks konditsioner. Aha, Ulug'nord mashinasi. Nech pul deymiz endi, amaki buni? 5500 ga oldi, foyda beradi. 5500 ga qo'shib bersin. Akalar, 5500 ga olishibdi uka, jicha foydani bersin. Mashinani gaplashamiz deyshyapti. Mana salonlar. Lyuks holatda bunisi akalar sons motor edi. Tayyorlovkalari joy-joyida. Mana. Tozasida minaman deganlarga, lyuksda minaman deganlarga akalar mana sizlarga ko'rsatib qo'yapmiz. Gazi ham 100 talik ekan. Nomerni kimdan oling? Boshdagi nomeringizni ayting. Nomer. 93-li. 251. 44. 44? 48. 48-lik raqamlarga telefon qilinib oladi. Bu nasiyaga bermasmi degansiz? Nasiyaga? Naqdiga faqat. Yo'q, anaqa. Bank bor. Banki bor. Qancha pul borga berasizlar bankda? 50 million bo'lsa kerak bunga. Chundayda qancha bo'lishi kerak shunda? Akalar, xullas, bank orqali savdo qilib berishyapti. Telefon qilib olasizlar. Charchamanglar aka. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana shu yerda xayrlashib qolaman. Sog' bo'lasizlar. Bankga qancha pul borga chiqarib berasiz? Sochdagi buni. 40 million berasizki, 16 yo'q. Aha. 40 million berasizki. Yili yangi, ko'proq pul bersa kerak. 2000 1.5 million pul borga chiqam? 2000 ga chiqaveradi. 2000 ga chiqaveradi.
Yaxshi, charchamay savolingiz bo'lsa. Xo'p, hurmatli akalarim, hurmatli obunachilar, tomoqlar qurib ketdi aka. Aka tugatdim. Agar sog' bo'lsa, salomat bo'lasizlar, ukalar Muhammad Ali bo'lar, Yuskanlar, akalar. Mana shu yerda sizlar bilan xayrlashib qolyapman, hurmatli obunachilar. Kechki bozordan qo'limdan kelgancha sizlar uchun akalar videolarni qilib berdim. Tars-tars like, dars-tars podpiska obuna bo'lsa akalar, tomoqlarni xo'llaymiz. Bu yerlarda moshlar ko'p, hammasini shunga qilib beraman. Sog' bo'lsa, salomat bo'lasizlar. Paddishan shestan chiqmasin.